Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'pchilik bo'y o'smasligidan shikoyat qiladi. Bo'y o'smasligida davo sifatida sabzi yordam berishini aytishadi. Lekin agar sabzi bo'y o'stirganda quyon jirafa bo'lib ketardi degan xazil ham bor. Ota-bobolarimiz bekorga sabzi bo'yni o'stiradi degan emas, hatto buni olimlar ham isbotlagan. Buning juda ham oddiy yo'li bor. Eng oddiy va foydali usuli sabzini xom holida yeyish kerak. Shu holda oson o'zlashtiriladi va termik ta'sirga uchramaydi. To'g'ri qaynatilgan holda ham sabzini yeyish mumkin, ammo bunda uning 30-70% foydali xususiyatlari yo'qoladi. Bo'y o'sish uchun har kuni sabzi iste'mol qilsangiz, pas bu eng oson yo'li. Shuningdek, ko'z uchun ham foydali hisoblanadi sabzi. Kanalimizni kuzating va har doim sabzi yeb yuring. E'tiboringiz uchun rahmat.